Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli kuzatuvchilar, sifatlar birinchi qism darsligimizga xush kelibsizlar. Bu darsimizda bir-biriga zid bo'lgan ikkita sifat xususida so'z yuritamiz. Ular jahr hamda hams deb nomlanadi. Jahr sifatidan boshlaymiz. Jahr so'zi lug'atda oshkora ovoz degan ma'noni anglatadi. Istilohda tovush paychasi yopilib harakatlanishi tufayli havo yo'lini yopishiga jahr deyiladi. O'tgan video darsligimizda aytgan edikki, agar nimadir harakatlansa, ya'ni titrasa, ishqalansa, ikkita narsa bir-biriga urilsa, quloqimiz eshitadigan fizik to'lqinlar hosil bo'ladi. Tovush paychalari ham jahr sifatli undoshlarda faol harakat qilar ekan va bu harakat natijasida ovoz deb nomlanadigan to'lqinlar hosil bo'lar ekan. Shunday ekan, jahr sifatli undoshlar talaffuzida 3 ta yo'nalish bor. Birinchi yo'nalish o'pkadan kelayotgan havoning yo'nalishi. Ikkinchisi undoshning mahrajida hosil bo'lgan tovush va uchinchisi tovush paychalarining faol harakat qilishligi natijasida hosil bo'lgan ovoz ekan. Tovush paychalari faol harakat qilishligi va ovoz hosil qilishligini ushbu videodan ko'rishligimiz mumkin. Marhamat. Endi hams sifatiga o'tamiz. Hams so'zi lug'atda yashirin tovush, maxfiy ovoz degan ma'nolarni anglatadi. Istilohda tovush paychalarining ochiq bo'lganligi sababli tovush talaffuzda ko'p miqdorda havo chiqib turishligiga hams deyilar ekan. Hams sifatli undoshlarda tovush paychalari ochiq holatda turadi hamda harakat qilmaydi. Shuning uchun ham bunday undoshlarda jarang, ya'ni ovoz bo'lmas ekan. Bugungi darsimizda sizlarga aytmoqchi bo'lgan ma'lumotlar mana shulardan iborat edi. Keyingi darsligimizda ko'rishguncha xayr, omon bo'linglar. Vassalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.